Tinglovchi, senga mazza ko'rinaman, mister Pozitiva, lekin bitta puzzle bor, oshira pozitiv. Hayotni yarmi yorug', yarmi qorong'u. Hayotni qorong'u tomoni bu. Insta to'laqonli, hammanikidan etadi farq. Begona bu nomga qo'lingdagi white flag. Kamina bu undergroundlaring ichidagi dard. Insta nafratingga bo'ladi doimo malham, lekin haligacha o'zini qilmadi talqin u qora osmon ustidagi qora falcon. Insta. Uzrepini to'rtta avlodini bosib o'tib, yana hujumlaring yaratuvchi vinga. Isbotlaydigan narsa qolmadi, shunga e'tibor qaratmayman вызов laring hamma gapingga. Mani lirikam ichida yashiringan narsani dushmanim his qiladi faqat. Mandan o'pkalama, bu o'zaro shunaqa. 1100 kilometr uzoqdan qo'shilgan poygamda man yetakchiman. Shubhalaring bo'lsa, bitta bitta kelib oldimda birma bir etak shimir, etakchi bir tiyin. Bu harakating atim oldida turgan kichik milliamper. Nomim eshit va bu darajaga tan ber, ey. Insta to'laqonli, hammanikidan etadi farq. Begona bu nomga qo'lingdagi white flag. Kamina bu undergroundlaring ichidagi dard. Insta nafratingga bo'ladi doimo malham, lekin haligacha o'zini qilmadi talqin u qora osmon ustidagi qora falcon. Insta. Manga raqibimni kimligi doimgidek bile pop baraban bu MC'ni olib kelib bemalol aytaman ko'zlariga qarab uni tort taravan. Hey, tekshir bu kvadrat to'rt tarafini, top turadiganini bile bab baravar. Faqat ayt unga, qaytaraman hamma hujumlarini o'ziga doimgidek man to'rt baravar. Xorazm ovozi, GM Family. Ko'rdim realda qanchasin turganini uzr deb ko'zimga termulib. Mandachi мощный status, raqiblarim egolmadi boshim istab ham. Nimaga erishding degan savolingga javobim. Insta to'laqonli, hammanikidan etadi farq. Begona bu nomga qo'lingdagi white flag. Kamina bu undergroundlaring ichidagi dard. Insta nafratingga bo'ladi doimo malham, lekin haligacha o'zini qilmadi talqin u qora osmon ustidagi qora falcon. Insta.